Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana mehmon qotib. Umid akam mayitlari mana Toshkentga yetib keldi, tog'alari bilanmiz. Mana xalq, mana shuncha kishi bizga yordam berdi, ularga o'z rahmatlaringizni aytasiz sizlar. Mana hozir Toshkentdamiz mana tog'alarimiz. Rahmat. Barcha yordam qilgan odamlarga hammasiga rahmat. Sog'-salomat yetib boraylik. Hammani boshda bunday narsa o'tmasin. Alloh akbar. Mana ko'rib turganlaringizdek yetib keldik. Hozir mana chiqib ketyapmiz Toshkent. Mana Toshkentdamiz. Toshkentdan ketyapmiz. Barcha ehson qilganlarni ehsonlari qabul bo'lsin. Barcha xalqimizdan dindoshlarimizga rahmat aytib qolamiz. Mana bugun barcha safarda vafot qilgan shukkamizga mana shu omin qilgan shukkalarimizni avvalo tanlari sihat bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ulu hadislarda man kana hojatil mu'mini kana Alloh taolo fi hojatihi. Kim bir mu'minni hojatini tutkazsa, bitmayotgan hojatlarni Alloh taolo tutkazar ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ulu hadislari avvaliyor mana shunga ko'mak qilgan, mana shunga sababchi bo'lgan barcha ukalarimizni, akalarimizni, tanjonlarni Alloh iso qilsin. Safarda yurganlarimizni, safarlarini bexatar qilsin. Yaxshilarga Allohim qo'ysin. Yomonlardan Allohni o'zi har doim hammalarni o'z hibzi himoyasida asrasin. Nasibsa safarda yurgan barcha mo'min musulmon birodar, mana shu yurtdoshlarimizni safarlarini Allohim bexatar qilib, to'lib toshib, ikki o'ljalar bilan xonadoniga kelib, xonadonlariga bosh-qosh bo'lishni Allohim o'zi nasib qilsin. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ulu hadislarda aytdilar: "Ittaqin nara walau bi shaqqi tamrin", jahannam o'tidan saqlaninglar, yarim xurma ehson qilib bo'lsa ham dedilar. Mana shu yarim xurma ehson biz ham jahannam o'tidan saqlanishimiz kerak. Mana shunday bir ehsonning savobi ulug', mana shunday ulug' ajr mukofotlardan shu ko'mak bergan barcha aka-ukalarimizga Allohim tugalmas, bitmas o'zini xazinalardan, g'oyibdan joylarini to'ldirib, undan qolgan narsalarni faqat yaxshiliklarga ishlatishni Allohni o'zi nasib qilsin. Har qanday balolardan, ofatlardan, kulfatlardan hammalarni har doim Allohni o'zi asrab saqlab yursin. Robbana zolamna anfusana va in lam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal khosirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Umid akam haqida video chiqarganimizda ko'plab musulmon xalqimiz bizga yaqindan yordam berishdi. Umid akani mayitlari O'zbekistonga ham olib keldik. Kecha janazalari ham o'tdi. Barcha bizni qo'llab turgan obunachilarimizdan, barcha dindoshlarimizdan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bir dindoshimizni, bir vatandoshimizni mayitlari o'zga yurtlarda xor bo'lmay, ko'chada qolib ketmadi. Mana Allohga shukr, sizlarning yordamlaringiz bilan olib keltirib oldik. Barchaga rahmat. Shu qolgan, shu yig'ilgan puldan qolganidan masjidga ham ehson qilib, masjidga ham ehson qildik va barcha shu musofirda yurgan insonlarning haqlariga duolar qildik. Biz buni qilamiz deb niyat qilgandik, shunaqa ish qildik. Barchalaringizga rahmat. Qolganingizni, qolgan pullarni Alloh xolasa onajonlari bilan bugun gaplashdik, onajonlarga omonat beramiz. Barchaga rahmat. Sog' bo'lingizlar, yana bir bor omadlaringizni bersin, salomat bo'lingizlar. Alloh rozi bo'lsin bizni, bizga ehson qilib, yordam qilib, umid akam mayitini kelishga yordam bergan insonlarga.